Yurtimizda havo harorati keskin tushib ketishi ortidan respublikaning bir qator hududlaridagi yirik daryolar, ko'llar, hattoki sharsharalar muzlashi kuzatildi. Ushbu hududlarda aholi, ayniqsa yosh bolalar ko'ngil ochish maqsadida konki va chanalarda uchishmoqda. So'nggi kunlarda havo harorati anchayin iliqlashgan bo'lsa-da, ko'llarni qoplagan muzlar erib ketgani yo'q. Respublikamiz hududlaridagi ko'llarning muz qoplamalari qalin bo'lmaganligi sababli yorilish ehtimoli yuqori. Bu esa muz ustida uchayotganlar hayoti uchun xavfli hisoblanadi. Shu asosda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari ushbu holatlarda fuqarolarimizga profilaktik tadbirlar tashkil etib, ogohlantiradi. Shu o'rinda barcha yurtdoshlarimizdan ushbu muzlamalarda yosh bolalarni nazoratsiz qoldirmaslik va ularni muz ustida o'ynashlariga yo'l qo'ymasliklarini so'rab qolgan bo'lardik. Chunki bular hozir ishchi guruhlar tomonidan o'rganilganda muzlarning qalinligi insonni ko'tarish darajasida emasligi aniqlanmoqda.